Siz ham bu holatga tushib qolgansiz. Bir kuni men uyga keldim. Juda charchagan edim va uxlamoqchi bo'ldim. Uyda hech kim yo'q. Yomg'ir hamda tinchlik shovqini quloqqa yoqimli eshitilardi. Qanday uxlab qolganimni sezmay ham qoldim. Va sokin ko'zlarim ochildi, ammo qimirlay olmas edim va birdan eshik tomonda u paydo bo'ldi. Nimaligini tushuna olmas edim, ammo u juda qo'rqinchli edi. Va mana nafas olishim qiyinlashadigan lahza, go'yoki ustimda og'ir tosh bosib turgandek. Men o'lim qo'rquvida edim va u pichirlay boshladi. Nega qimirlay olmayapsan? Men bor ovozim bilan dodlar edim, ammo ovozim chiqmas edi. Bu tush emasligini sen yaxshi bilasan. Sen uyg'oqsan. Ha, men uyg'oq edim, ammo vaziyatni tomosha qilishdan boshqa hech narsa qila olmasdim. Tinimsiz qo'rquv, azob iskanjasidaman. Va nihoyat men erkin nafas olishni boshlagandim. U ketdimi, demak qaytib ham kela oladi. O'zimga kelishim bilan birinchi qiladigan ishim bu. O'zi o'ylagandim nega bu uyni menga arzonga sotishdi ekan deb. Ha, mayli. Endi qayerga boraman? Uyimni kalitini yo'qotib qo'ydim. Seniki uxlaysan maylimi?